بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Savol-javob rukunlarimizdan biroz vaqtimiz borligi uchun foydalanib ba'zi savollarga javob berishlikni harakatini qilamiz. Ovozim pastmasmi? Yaxshimi eshitilyaptimi? Telegram bot kanalimizga kelgan savollardan ba'zilarini o'qiymiz. Shomga qadar imkon yetsa inshaalloh shu yetgani qadar savollarni o'qib javoblash berishlikka harakat qilamiz. Xo'p, SSSH profili bilan savol jo'natgan ekanlar, savolni o'qiymiz. Assalomu alaykum aziz ustozlar, Alloh umringizni ziyoda qilsin. Men 16 yoshman, namoz o'qishni yaqinda boshladim. Faqat bomdod namoz o'qiyman. Lekin buni otam bilib qoldilar. Endi oyimga qizing namozini yig'ishtirsin, yosh bola boshi bilan nima bor deb aytibdilar. Adajonim o'zlari namoz o'qimaydilar, ichadilar va so'kadilar. Men bu holatda nima qilishim kerak? Javob uchun oldindan rahmat, debdilar. Xo'p, avvalo bu savolni bergan singlimizga Alloh subhanahu va taolo ibodatga bo'lgan tashvishlari, ibodat haqida Alloh subhanahu va taoloning huzurida javobgarlik, mas'uliyat to'g'risida tashvish qilishlarini taqdirlaymiz, muborakbod etamiz. Alloh subhanahu va taolo o'zining bandalari, rozi bo'lgan bandalari qatorida bo'lishingiz va bizlarni ham shu qatorda bo'lishimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi nasib qilsin. Ota-onaga yaxshilik qilishlik tavsiyasi, ota-onaga nisbatan mehribon bo'lishlik tavsiyasini aynan eng mukammal tarzda, mukammal suratda islom dini bizlarga ta'lim beradi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimning qayerida o'zigagina ibodat qilishlikni buyursa, uning ortidan albatta ota-onaga yaxshilik qilishlikni alohida ta'kidlaydi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhumodan vallohu alam shu zotdan qilingan rivoyat bor edi. U kishi aytadilarki, Qur'oni Karimda 3 juftlik bor. U juftliklarning biri bo'lsa-yu, ikkinchisi bo'lmasa, ikkalasini ham Alloh taolo qabul qilmaydi deganlar. Ulardan biri namozga sherik sifatida har doim Qur'oni Karim zakotni zikr qiladi. Va aqimus solata va atu zakata deydi. Ya'ni namozni barpo qilinglar, zakotni ado qilinglar deydi. Kimda kim namoz o'qisa-yu, zakotga qodir bo'lib turib bermasa, uning namozi ham muallaq bo'lib qoladi. Undan tashqari Alloh subhanahu va taolo itoat qilishlikka va atiulloh degan buyruq kelgan bo'lsa, uning ortidan albatta rasul zikr qilingan. Va atiulloh va atiur rasul. Allohga itoat qiling va Allohning rasuliga itoat qiling. Demak, kimda kim Allohga itoat qilyapman desa-yu, sunnatlarni inkor qilsa, Allohga itoat qilyapman desa-yu, sunnatlarga beparvo bo'lsa, uning Allohga itoat qilyapman degani muallaq uni. Ya'ni rost emas. Allohga itoat qilishlik Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga itoat qilish bilan bo'ladi. Uni bunga, buni unga alohida ajratib bo'lmaydi. Uchinchisini o'sha Allohgagina ibodat qilishga buyurgan Alloh subhanahu va taolo uning ortidan ota-onaga yaxshilik qilishlikni buyuradi. Va qada robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana. Robbing
faqat va faqat o'zigagina ibodat qilishlikka hukm qilib buyurgan zot va ota-onaga yaxshilik qilishni ham buyurgan, hukm qilgan zotdir deydi. Demak, ota-onaga qanday qilib biz yaxshilik qilamiz? Yaxshilik degan tushunchaning mezoni tarozisi bormi? Biz bir inson sifatida yaxshilikni o'lchovini o'zimiz qo'ya olamizmi? Mana bu savollar ilmiy asosda asoslab berish lozim bo'lgan savollar jumlasiga kiradi. Bir inson o'zidan o'zi bir kishiga yaxshilik qilyapman deyishligi, agar u yaxshilik shar'iy nuqtai nazardan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qo'ygan mezon nuqtai nazariga tushmasa, uni yaxshilik deb e'tirof qilishlik to'g'ri bo'lmaydi. Demak, ota-onaga yaxshilik qilishlikning asl mezonini bizlarga jo'natgan Alloh subhanahu va taolo oyati karimalarda, sunnati nabaviyalarda bizga bergan ta'limotda namoz o'qishni ham buyurgan. O'sha ta'limotlar orqali ota-onaga yaxshilik qilishlikda eng yuksak saviyaga erishishimiz mumkin. Bo'lmasa, ota-onaga yaxshilik qilish jumlasidan deb ba'zi o'g'illar otasiga kanyak oboryapti. Ba'zi o'g'illar otasiga nasha oboradi. Ba'zi o'g'illar otasiga umuman noma'qul inson dunyosiga va oxiratiga zarar beradigan narsalarni oboradi, bunday ishlarni qiladi, buni yaxshilik deb o'ylaydi. Insonning aqliy ixtiyoriga topshirib qo'yilsa, bugungi kunda aql borasida dunyo maydonida eng madaniy davlatlar sirasidanmiz degan jamiyatlarda ota-onaga yaxshilik qilish jumlasidan deb odamlar o'z ota-onalarini qariyalar uyiga topshiryapti. Otasini mandan ko'ra qariyalar uyida yaxshi boqadi deb o'shaqa topshirib jo'natib olishyapti. Shuni yaxshilik deyapti ota-onasiga. Demak, bu mezonda biz Alloh subhanahu va taoloning qo'ygan mezoni, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bizlarga o'rgatgan ta'limotlariga amal qilishimiz kerak. Ota-onaga demak, yaxshilik qilishlik jumlasidan Luqmon Hakim o'z o'g'illariga vasiyat qilgan ba'zi vasiyatlarni ko'rib chiqishimiz kerak. O'sha vasiyatlarda biz ota-onaga qaysi jumladan amal qilishimiz kerak? Ota-onaning qaysi buyruqlari biz uchun vujub ustiga vojib bo'lishligini ajratib olamiz. Bo'lmasam, bu ta'limotlarni bilmasak, qanday qilib ota-onaga yaxshilik qilishlikni to'g'ri ajrata olmaymiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim va wassaynal insana biwalidayhi. Alloh o'zining insonga ota-onalariga yaxshilik qilishlikni vasiyat etganligini va wassayna kalimasi bilan zikr qilyapti. Va wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin va fisaluhu fi amayni an ishkurli wa liwalidayka ilayyal masir. Biz insonga ota-onasining haqqida vasiyat qildik. Ya'ni yaxshilikni vasiyat qildik. Ota-onaga yaxshilik qilishimiz kerak. Nima uchun? Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Onasi uning qornida og'irlik ustiga og'irlik bilan ko'tarib yurdi. Va fisaluhu fi amayni. O'sha bola onaning qornidan ajrab, sutdan ajrab chiqishligi 2 yilni oladi. Anishkurli, Alloh taolo menga shukr qilinglar deyapti, ortidan vali valideyk, ota-onalarga shukr qilinglar deydi. Bu joyda ham Allohga shukr qilishlikning yonida ota-onaga shukr qilish, ota-onaga bizlarning ustimizdagi haqqi evaziga tashakkur aytishligimizni buyuryapti. Va oqibat ilayyal masir. Oxiri baribir o'zimga qaytib kelasizlar deyapti. Va in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Agar ota-ona o'zlari ilmsizlarcha, ilmga asoslanmagan taxminiy fikrlar bilan Allohga shirk keltirishga buyursalar, Allohning buyruqlariga qarshi yurishlikka buyursalar,
فَلَا تُطِعْهُمَا ularga itoat qilmagin deb. Alloh subhanahu va taolo ota-onaga yaxshilik qilish, ularning haqlarini ado qilish, ulardan ko'rgan ne'matimiz evaziga shukr, tashakkur aytishimizni buyurib, ortidan shirk keltirishlikka buyuradigan bo'lsa, Allohga isyonga buyuradigan bo'lsa, ularga itoat qilmagin deydi. Ammo ularga itoat qilmaslik ota-onaga shirk mavzusida, Allohga isyon qilinadigan mavzularda itoat qilmaslik ularga nisbatan muomalani qo'pol qilishlikka sabab bo'lmaydi, olib bormaydi. Shuning uchun va sohibhuma fid dunya ma'rufa degan. Dunyoda chandiki Allohning buyrug'iga amal qilmaydigan ota-ona bo'lsa-da, ularga go'zal muomala, yaxshi muomalada bo'lishlikka buyuradi. Ularga go'zal suhbatdosh bo'lish, ularning dardini, dunyoviy ehtiyojlarini eshitish va ta'minlashlikka farzand majbur. Vattabi' sabila man anaba ilay. Menga inobat qilganlarning, qilgan zotning yo'liga ergashing. Bu payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlari, u zotning sunnatlari va oyati karimalardan chiqib kelgan ummatning yo'li. Summa ilayya marji'ukum. Nima ish qilsanglar ham oqibatda bir kun o'zimga qaytib kelasizlar. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Bugun ota-onangizga siz bu yo'lning haq ekanligini tushuntira olmayotgan bo'lsangiz, bundan tashvish qilmang. Buni tushuntirishlikning mubolag'a darajasidan o'tib ketmang. Tushunmayaptimi? Tushunishtirishlikda qo'pollikka o'tmang. Nimaga? Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Nima ish qilganinglarning bayonini o'zim sizlarga menga qaytib kelgan paytingizlarda ko'rsatib beraman, deydi Alloh taolo. Bayon qilib beraman. Bismillah. Mana shu ota-onaga muomala qilishlikning oliy saviya maqomini bizga o'rgatadi. Demak, ota-onaning haqqini farzand hech qachon ado qila olmaydi. Farzandning dunyoga kelishligi, onaning qornida og'irlik ustiga og'irlik, dard ustiga dard bo'lib, ota-onaning ko'p tashvishi bilan dunyoga kelgan bola har doim onaga tashakkur izhor qilib turish kerak. Ona ga yaxshilikni bardavom etib turish kerak. Endi mabodo ota-ona sen meni farzandimsan, yosh bola nima qiladi namoz o'qib, namoz o'qimasin desa, bu ma'nolarda, bunga o'xshagan mavzularda ularga itoat qilinmaydi. Namozni o'qib borilaveradi. To'g'ri, namoz o'qiyotganligi uchun ota-onaning buyruqlariga namozni rukach qilavermaydi. Namoz insonning o'zini Alloh bilan o'rtasidagi muomalasi. Buni imkon qadar harakat qilib, boshqa ishlariga namozni tiqishtirmasdan, ya'ni odamlarga ta'na, minnat, ota-onaning oldida qanaqadir shuni bahona qilavermasdan namozini o'qib olib, ota-onaning xizmatiga qoyim bo'lishga harakat qilish kerak. O'qima degan gapiga itoat qilinmaydi. Va ota-onaning Allohga itoat qilmaslikka bo'lgan buyrug'iga quloq solmasangizda ularga yaxshi gapirishlikda davom etasiz. Ularning haqlariga rioya qilasiz. Duolarini olishlikda harakat qilasiz. Haqlariga duo qilishlikda ham harakat qilasiz. Ota, mana bu savol berayotgan singlimizning otalari namoz o'qmayaptilar, ibodat qilmayaptilar ekan. Ularga namozlaringizda farz ibodatlarning ortidan duo qilasiz. Ey Allohim, otamga o'zing hidoyat ber, ibodatinga qoyim qilgin, ularni o'zing gunohlarini kechirgin deb duo qilasiz. Va dunyo hayotida ularga chiroyli muomala qilasiz. Har doim imkoniyat qadar, imkoningiz yetganicha yaxshilik qilishlikka, yaxshi muomala qilishlikka harakat qilasiz. Shu o'rinda savolni yana bir jihati bor. Faqat bomdod namozini o'qiyapman deyaptilar. Namozni harakat qilish kerak. Albatta bomdodni o'qiyotganingiz yaxshi, afzal, lekin peshin ham, asr ham, shom vaqtdan ham insonning hayotida unga xalaqit qilmaydigan ibodatlar. Ibodatlarni to'la to'kis yo'lga qo'yish kerak.
bu imtihon bo'layotgan sizga nisbatan bo'layotgan to'sqinlik yoki qaytariqlarda Allohdan kuch-quvvat so'rab, ibodatning lazzati, ibodatning sharafida bardavom bo'lishingiz kerak. Alloh subhanahu va taolo qilayotgan ibodatlaringizni qabul qilsin. Ota-onalarini ibodatli bo'lib, farzandlariga ibrat bo'lishligi o'zi talab qilinardi. Ota-onalar ibodatli, Allohni tanigan va farzandlariga Allohni tanitadigan vazifada insonlar bo'lish kerak edi. Ming afsuski, bugun buning ziddi bo'lib qolyapti. Farzandlar ibodatlik, Allohni tanishga harakat qiladi. Ota-onalarning ichida ba'zi ota-onalar shunga o'xshagan farzandlarini ibodatdan qaytarib, u holat teskari mezonlar, o'lchovlar buzilib ketyapti. Lekin farzandlarga shu tavsiya, musulmon birodar nasihati, albatta ota-onangizga yaxshi, chiroyli muomalani davom ettirasiz. Lekin ibodatlaringizni ota-onaning gapi sabab qilib ko'rsatib tark qilmaysiz. Bismillah. Yana bir profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Hijomadan keyin tahorat buziladimi? Debdilar. Hijoma bu qon oldirishlik. Qon oldirganda qon chiqqanligi uchun tahorat sinadi. Ya'ni qonni chiqishi bilan sinmaydi, qon chiqib yoyiladi. O'sha qon chiqishligi, yoyilishligi bizni Hanafiy mazhabining ijtihodiga ko'ra tahoratni buzadi, chunki qon najas hisoblanadi. Najas insondan chiqishligi bilan tahoratni sindiradi. Albatta, hijoma qildirgan inson tahoratni yangilaydi. Lekin ro'zani buzmaydi. Ba'zi hadislarda ro'zani buzishligi to'g'risiga dalolat qiladigan hadislar bor, lekin umumiy xulosaga ko'ra hadis shariflarning umumiy hukmiga, mujtahidlarning xulosasiga ko'ra hijoma qilgan insonning ro'zasi ochilmaydi, lekin tahorati sinadi. Oybek degan birodarimiz: Assalomu alaykum, qassobchilikni kasb qilib olmanglar, mazmunidagi hadis bormi, debdilar. Bunday hadis bor yo'qligini bilmadim, lekin Imom G'azoliyning Ihyoi Ulumiddin asarlarida kasb tanlashlik to'g'risida ko'p tavsiyalarni berganlar. O'sha tavsiyalarning ba'zilarida farzandni didasi qotib qoladigan, insoniy hissiyotlariga ta'sir qiladigan kasblarga odatlantirmaslikni tavsiyalari bor. O'sha qassob har doim qon ko'radi, har doim bir jonliqni so'yadi. Bundan kasb qilib hunar qilayotgan odamlarga hech qanaqa karohiyat yo'q. Albatta, bu ham bir soha. Buni ham halol pokiza musulmonlarning go'sht bilan ta'minlanishi, qurbonliklarini so'yishlari uchun albatta bu soha ma'qul sohalardan. Lekin farzandni ilm talabida yoki boshqa sohalarga yo'naltirayotganda uning hissiy nozik tabiatlarini buzib yuboradigan shunaqangi bag'ri toshlikka sabab bo'ladigan kasblarga ko'p yo'naltirmaslikni tavsiyalarini qilishadi. Bunga holatga qarab, vaziyatga qarab muomala qilish afzal hisoblanadi. Lekin qassoblik albatta halol kasb. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari ham tuya so'yganlar, sahobalar ham so'yishgan. Buni ma'qul ishlardan deb bilinadi. Abu Mustafa degan birodarimiz savol beryaptilar. Ustoz, Telegramda har xil guruhlarda ayol va erkaklar qo'shilishib yozishmoqda. Bunday guruhlarga sizning fikringiz qanday? Ko'p guruhlar diniy savol-javob qilamiz deb ochilgan, lekin u yerda ham ayol va erkaklar qo'shilishib yozishadi. Ularga bu ish noto'g'ri desak, ular dunyoviy gaplar bo'lmaydi deyishadi. Lekin yonlarida doim shayton birga yurishini esdan chiqaradilar. Bunday guruhlarni adminlari ayollarni mahramlarini
dayus bo'lishiga sabab bo'lsa, ularning gunohi qanday? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh debdilar. Ijtimoiy tarmoqlar fiqhi to'g'risida bugun bosh qotirishimiz kerak. Albatta, buning ilmiy asoslarini, shartlarini, chegaralarini bayon qilib berishimiz kerak. Sunnat asosida, Qur'on oyatlari asosida buni albatta o'rganib chiqish kerak. Umumiy holat, umumiy vaziyat ijtimoiy tarmoqlarda begona erkak va begona ayollarning o'zaro munosabatlari shariat odobi chegarasidan chiqmasligiga harakat qilish kerak. Bir ilm egasidan ilm o'rganish uchun oddiy savol javob ma'nosi bo'lsa, uni muammosi yo'q. Lekin bir-biriga nisbatan hazil huzul qilishligi nomahram erkak ayollar, bir-birlariga o'sha har turli to'shak mavzulariga tegishli gaplarni yozishlari, bir-birlari bilan nomahram holatda turli xil gaplarni gapirib o'tirishlari shar'iy nuqtai nazardan ma'qul ishlardan hisoblanmaydi. Ba'zi o'rinlarda bunga o'xshagan narsalar avj olib, hayotga ta'sir qilib ketayotganligi, oilalarga ta'sir qilib ketayotganligi ham kuzatilayotgan narsalardan. Ba'zi oilalar hatto buzilib ham ketyapti shunga o'xshagan hodisalarning natijasida. Albatta, buning ehtiyotini qilish kerak. Ilmiy ma'noda, diniy, dunyoviy mavzularda suhbat qilinishlik ochiq oydin ilm o'rganish ma'nosida bo'lsa, buni karohiyati yo'q. Lekin u qandaydir maxfiy yoki o'sha Telegram guruhlarida ham bir-biri bilan yozishganda o'zini Telegram adresini olib, alohida shaxsiy qutuchalarida yozishlab har turli vasvaslarga kirib ketishlari to'g'ri emas. Guruh adminlari bunaqa narsalarda ehtiyot bo'lish kerak. Albatta, yomonlikka dalolat qilib qo'yadigan ishlarga sabab bo'lishdan ehtiyot bo'lgan afzal. Shu bizni zamonamizni allomalaridan o'zimizni birodarlarimizdan Hasanxon qori birodarimiz yo'l harakati qoidalariga fiqhiy nuqtai nazardan yondashib diplom ishi yozgandilar ma'hadni bitirayotgan paytlarida. Bu diplom ishlari juda shov-shuvga sabab bo'lgan. O'sha avtodorojniy institutlarining mutaxassislari bu diplom ishiga juda qiziqib ko'p tashabbus qilishgandi. Shu kitob bo'lib chiqqani yo'q, inshaalloh kitob bo'lib chiqsa yaxshi bo'lardi. Xuddi shuni singari ijtimoiy tarmoq fiqhi ma'nosida talabalarimiz ilmga qiziqqan va oyat hadisdan ma'lumot olishlikka qobiliyati bor ahli ilm birodarlarimiz bor. Shularga ham bir ma'noda mas'uliyat yuklanadi. Shuni yozib chiqish kerak. Shuni qilinsa inshaalloh odamlar kitob o'qib, o'rganib, ijtimoiy odoblar, ijtimoiy axloqlar, madaniy axloqlar to'g'risida ham inshaalloh ma'lumotga ega bo'linadi. Ijtimoiy tarmoqlarda o'sha asosda chegarani bilib, odob, axloqqa tajovuz qilmasdan amal qilib borilsa, inshaalloh hammasi o'z maromida yaxshi bo'ladi. Shomga yaqinlashib qoldi. Shu joyda savol javobimizni to'xtatamiz. Menimcha ijtimoiy bu joyga savollarimiz bo'lmasa kerak. Shuhratbek Sobirov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Qur'onda hukmi bekor bo'lgan oyatlarni bildirsangiz. Debdilar, bu juda katta bir ilm hisoblanadi. Nasx, mansux haqida alohida mavzular bor. Hukmi bekor bo'lishlikni uch xil tartibini aytilgan. Avvalgi suhbatlarda menimcha aytganman buni. Ulumi Qur'on suhbatlarimiz bor. O'sha suhbatlarda to'xtalib o'tganmiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ma nansax min ayatin aw nunsiha
نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير آياتنا نازل قلقان ما ننسخ من آياتين الله تعالى آيتي يبدي بز برار بر آياتنا نسخ قلمدك ما ننسخ من آياتين ما ننسخ من آياتين أو ننسها ياكي أنا esingizdan chiqartirmadik. Ya'ni payg'ambar alayhi salatu vasallamning eslaridan chiqartirib yubormadik. Aw nunsiha na'ti bi khayrin minha aw mithliha. Agar o'shani hukmini to'xtatgan bo'lsak, nasx qildirgan bo'lsak yoki payg'ambar alayhi salatu vasallamga nozil qilib, uni keyin eslaridan chiqartirib yuborgan bo'lsak, undan ko'ra yaxshirog'ini va aynan o'shanga o'xshaganini nozil qildik deyapti Alloh taolo. Bu oyat nasx mavzusi Qur'oni Karim vahiy mavzularida bor ekanligiga dalolat qiladi. Ilmiy mavzu, juda katta mavzu, lekin biroz hozir muxtasar shaklda eslatib o'tishlikni ma'qul ko'rdim. Savol Shuhratbek Sobirov birodarimning savollari sabab bunga alam ta'lam bilmaysizmiki annalloha ala kulli shay'in qodir albatta Alloh taolo har narsaga qodirdir ya'ni nasx qilishlikka bir hukmni joriy qilib keyin uni nasx qilishlikka yoki bir oyatni nozil qilib keyin uni payg'ambar alayhi salatu vasallamning eslaridan chiqarib yuborishlikka va uning o'rniga undan yaxshirog'ini yoki o'shanga o'xshagan oyatni keltirishlikka qodir zot qodir zot mana shu joyda oyatlar vahiy ma'nosiga dalolat qilganligi uchun bu joyda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari ham kiradi. Asli Qur'oni Karimda nasx oyatlari bormi? Bor. Qur'oni Karimda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bir masala so'rashlik uchun Alloh subhanahu va taolo avval sadaqa berishlikni vojib qilib qo'ygan. Oyat qaysi oyat edi ya? Min qabli. Oyat esimga kelmayapti. Xullas Hazrati Ali radhiyallohu anhu o'sha oyatning tafsirida bu rivoyatni keltirishgan, aytadilarki, Qur'oni Karimda bir oyat bor. O'sha oyatga faqat mangina amal qilganman. Mangacha ham hech kim bunga amal qilmagan, mandan keyin ham bunga amal qilgan odam yo'q deganlar. Qaysi oyat deganda shu, hozir meni esimga kelmayapti. Ma'nosi, agar payg'ambardan bir narsa so'ramoqchi bo'lsanglar, sadaqa muqaddam qilinglar. Sadaqa berib qo'yinglar oldin. Degan oyat bor. Shuni aytib aytadilarki, men 10 dirham pulim mablag'im bor edi. 10 dirhamni 1 dirhamdan sadaqot qilib payg'ambar alayhi salomdan 10 ta masala so'rab olganman. Keyin bu oyat nasx bo'ldi. Ya'ni bu oyat hukmi to'xtadi deganlar. Hozir payg'ambar alayhi salatu vasallam yo'qlar, lekin ahli ilmlardan bir mavzu to'g'risida so'ramoqchi bo'lsangiz, kimgadir oldin pul berib qo'yib, keyin so'ramaysiz. To'g'ridan to'g'ri borib masalani so'rab olaverasiz. Mana shu oyat nasx bo'lgan oyatlardan deyiladi. Nasx mavzusida yana shunday holat borki, nasx ba'zi ulamolar bu nasx desa, ba'zilar yo'q, bu nasx emas deyishadi. Shunga o'xshagan vaziyatlar bor. Misol uchun deylik, Qur'oni Karimda nasx qiluvchi ichimliklarning manhalasi bor. Avval ichilgan sahobalar davrida hali harom bo'lmasdan turib sahobalar ichida tarqalgan mavzu bo'lgan va bu mast qiluvchi ichimliklarning muammosi bosh og'rig'i ko'payavergandan keyin ba'zi sahobalar kelib payg'ambar alayhi salomdan so'rashgan. Hatto Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning o'zlarini tashabbuslari ham bor. Ey Allohning rasuli, shu mast qiladigan xamir ichimligi to'g'risida ham Alloh taolo bir narsa nozil qilsa bo'lardi deganlar. Shunda Alloh taolo oyat nozil qilgan. Yas'alunika anil xamri val maysir.
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما دیگه سیزدن خمر مست قلوچ نرسلر و قمار حق ده سوره شده ایتین اکلسه ده کتت گناه بار و منفعت بار و گناه منفعت دن کرو کپراق دیگه آیه اوندن که این بو آیت دن کرو سل مبالغه راق آیت نازل بگن یا ایوها الذین آمنو لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى دیگه نمازگه یقلشمنگلر مادامی که مست بولسنگلر دیگه با آیت مست بولشلیک جایزلیگی که دلالت قبقاله ده اگر اوش آیت نه حاضرن حکم باقی دیزک دیده علمالر مست قلوچی چیملیکلرنی این آخرگی نقطه مایده سورسته که گن یا ایوها الذین آمنو إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون أي إيمان كيلترگنلر إنما الخمر مست قلوچی ایچیملیک والأنصاب أزلام أنصاب بو بوتلر أزلام بو فالبلیک بونگا اخشگن نرسلر انما الخمر والمیسر میسر قمار انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام بو ترت نرسه رجس اشلردن افلاس اشلردن عمل الشیطان شیطاننین عملردن فجتنبوه اختسقلنینلر بولردن لعلکم تفلیخون شاید شندن سقلنسنگلر نجات تاپا دیگرلردن بولسلر دید منشه آیت اولگی مست قلوچی ایچیملیکلر توغرسی دگی ینگر راق حکوملرنی هممسنی نسخ قلگن دید علمالر بعضلر تن آلمسی ده لیکن نسخ موضوعسی گه بونی کرد چیده شو جایده یعنی نسخنی ترلری هم بار بعضی نسخ ترلری بار تلاوت باقی قرآن کریم ده تلاوت قلنده لیکن عمله نسخ بولگن بو برینچ توره یعنی بر تر بار تلاوت قلمگن لیکن عمل باقی اونگه عمل قلنه یعنی بر طور بار تلاوت هم عمل هم ارتدن قلگن یعنی نسخ بولگن بولارن هر بیتسیگه الاخده مثاللر سببلر ذکر قلنگن بولارگه حاضر تختلب اترمیمیست عمومی خلاصه صفتی ده قرآن کریم ده حکم تختگن آیتلر بار مدسه بار دیمیست نمه اوچون اونو حکم تختگن بوسه تلاوت باقی دسه الله نین قدره او الم تعلم ان الله على كل شيء قدير دیمیز سن بلمیسن و الله هر نرسگه قادر ذات لگنه چونکه نسخته شونه ایتیبت الله تعالی حکمته نمه گه نسخ بولگن بولسه ده تلاوت دن ثواب بار اوشه نسخ قلنگن آیتلرنه تلاوت قلشتکتا ثواب که ایرشمیز حکمیگه عمل قلمسک هم سنتنی اینکار قلده گلردن بر کسلردن بیتسه یعنی شو نسخلردن اینکار قلشده نسخ یک الله حکم قلدمه و حکم جاری دیشده یک الله تعالی بعض حکملرن ارتدن تختتکن موضوعلرگه با تفصیل کرشدگن بلسک موضوع جده کین لیکن عمومی اهل سنت و جماعنین چونچسی منشوندن عبارت بلشه کرک الله سبحانه و تعالی برچلرمزنه bu mavzularda shar'iy bilimlarimizni o'stirib borishligimizda musulmon xalq o'laroq saviyamiz dunyo maydonida ham yetuk saviyalarga erishib borishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Barchalarimiz bu ilmiy suhbatlarga ilmiy yondashib, unga amal qilib borishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Ajratgan vaqtingizlarga rozi bo'lasizlar. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zini roziligiga muvaffaq qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.